Xabar berib borayotganimizdek O'zbekiston Respublikasi prezidentining tibbiyot xodimlari bilan ochiq muloqotida belgilangan muhim vazifalar ijrosi bo'yicha Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan hududlarda salomatlik aksiyalari o'tkazilyapti. Malakali shifokorlar bilan muloqotlar, yuqori texnologik operatsiyalarni qamrab olgan sog'lomlashtirish tadbirlari shu kunlarda Surxondaryoda davom etyapti. Qariyb 4000 nafar bemor murojaatlarini qamrab olgan tibbiy ko'rik jarayonlaridan hamkasbimiz lavha tayyorladi. Surxondaryo O'zbekistonning janubiy darvozasi, mamlakatimizning eng olis hududlaridan biri. Bu yerda 721 ta mahalla va 161 ta birlamchi tibbiyot muassasasi faoliyat yuritmoqda. Sayyor qabulda Sog'liqni saqlash vazirligi markaziy apparati jamoasi, respublika ixtisoslashtirilgan tibbiyot markazlari rahbarlari va shifokorlari, tibbiyot oliy o'quv yurtlari olimlari hamda mahalliy mutaxassislar jami 200 nafardan iborat maxsus guruh aholi murojaatlarini o'rgandi. Erta tongdan boshlangan sayyor tibbiy qabulga sog'ligida muammosi bor bemorlar kela boshladi. Ular dastlab tibbiy ro'yxatga olinib, elektron tarzda tor soha mutaxassislari ko'rigiga yo'naltirildi. Shuningdek, bemor tibbiy yordamga muhtojlik darajasiga ko'ra tasniflanib, ko'rsatiladigan tibbiy xizmat hajmi tuman, viloyat va respublika miqyosida belgilab olindi. Maqsadimiz shuki, hozir oldin ko'rikka muhtoj hamda qaysidir mutaxassis yo'qligi uchun Toshkentga borishga va ortiqcha xarajatlarga yo'l qo'yishga fuqarolar to'g'ri kun qiynalardi va borolmas edi. Mana 3ta guruh etapda olib borilyapti. Ya'ni birinchi mahallada aniqladik. Ikkinchisi saralashlar olib boryapmiz va uchinchisida bizga aniq bo'ladiki, qaysi tumanda qanaqa kasalliklar balansi rivojlangan. Ikkinchisi aniqlangan bemorlarimizning davolanishi uchun qayerga, ya'ni tumanning o'zida viloyat markazlarida va respublika klinikalarida davolanishga muhtojlar saralab olamiz. Diyorbek Abdurayimov 8 yoshda, unda tug'ma yurak parogi aniqlangan. Buvisi Arofat Rajabboyeva va Diyorbekning onasi ko'p yillardan buyon operatsiya uchun imkoniyat topolmaydi. Nabiramni har ko'rganimda yuragim og'riydi, dedi Arofat aya. Davlat e'tiboridan, yaxshilar ko'magidan umidi bor oila sayyor tibbiy qabulga najot istab kelgan. Yuqori malakali vrachlar tomonidan holat o'rganilib, Diyorbekni poytaxtdagi Milliy bolalar tibbiyot markazida operatsiya qilinishi uchun order ajratildi. Men mana shu bolam tug'ilgan kuniga 8 yil bo'lgan bo'lsa, oilaviy sharoitim to'g'ri kelmadi. Davolat olmadim. Qiynaldim, yugurdim. Toshkentlarga har yili 1-2 martadan boraman. Ilojini qilolmayman. Operatsiya qilishga berishdi. Men shuning uchun minnatdorman. Sayyor qabulda Termiz tumanidan kelgan Rano Boronovaning murojaati mutasaddilar e'tiborini tortdi. Chunki u oilada 3 nafar insonning salomatligini tiklash uchun yordam so'rab kelgandi. Ayni paytda Rano Boronovaning onasi qand kasali sabab holdan to'ygan. Hatto tuz totishga qiynalib qolgan onasiga yordam zarurligini aytadi u. O'zi esa yagona tosh buyrak kasali bilan qiynalib kelmoqda. Ustiga ustak xuddi shu kasallik yosh qizalog'ida ham kuzatilmoqda. Yillar davomida davolanish uchun ushbu oilaning sharoiti bo'lmagan. Shu Termizga olib kelaman, o'zimizga har ikki oyda davolatib turdi, lekin iloji bo'lmagani uchun bugun eshitib, bugun keluvdim. Onamdan davolatishga hech ilojimiz yo'q-da. Men bir hafta bo'lib yurak og'riq kasali bilan kasallanib yurganimga bugun eshitib keldim. Sharoit og'ir, mablag' yetishmaydi. Ilojim yetmagandan keluvdim. Rahmat bu kishilarga. Yordam qilamiz deyishdi. Juda xursandman, ayniqsa onamga yordam beraman degani uchun. Farzandlarimga yordam beraman degani uchun. Men o'zimdan ham ko'rib farzandlarim bilan onamni o'ylayman. Boysunlik Gulshan Xolboyeva revmatologik kasallik bilan og'riganiga 25 yil bo'ldi. Birinchi guruh nogironi. O'zi endigina 39 yoshni qarshilagan bu ayol 20 yildan ortiq vaqtdan beri to'shakda yotadi. Ota-onasi vafotidan so'ng uning yaqinlari qolmagan, qarovchisini yo'qotgan. Chindan ham mehr-muruvvat, ijtimoiy himoyaga muhtoj bu ayolga zudlik bilan yordam ko'rsatishga kirishildi. Avvalo uning salomatligini yaxshilash uchun zarur choralar belgilandi. Poytaxtdan kelgan shifokor qaramog'iga olindi. Murojaatimda aytdim, iltimos qildim, amaliyot deb so'radim tibbiyot xodimlaridan. 25 yildan buyon to'shakda yotib qolganman. Onam vafot etgan, amakim bu yerda yashayman. Albatta yordam beramiz operatsiyalariga, anavsiga yordam beramiz deyishdilar. Sayyor tibbiy ko'rikda o'rganilgan 4000 ga yaqin murojaatdan 1289 tasiga ambulator tavsiyalar berildi. 2300 nafardan ziyod bemorlarga viloyat va tuman miqyosida statsionar davolanishga yo'llanma berildi. Xastalikga og'ir bo'lgan 207 nafar bemorning respublika shifoxonalarida davolanishga imkoniyat yaratildi. Shuningdek, ko'plab fuqarolar laboratoriya tekshiruvlaridan o'tkazildi. Umurtqa pog'onamda avariya bo'lgan paytim sinish holati bo'lgan. Birinchi guruhdan nogironiman. Yaxshi ko'rishdi, maslahatlar berdi.
Hala operasyon kılışken hala bor dedi. Şarayı ciddi yaşı. Bu men bazı Toshkentga borish için kanca pul sarflaşım gerekti. Özü birinci grup aman. Umam kanca mablağ gerek. Bana rahmat çünkü narsa bana aparatlarga düşürüp hamma şarayı sıkıl verirlerdi. Bunun için davlatımıza katta rahmat. Konum töldü, ciddi yaşı rahmat. Ciddi kuşsan buldum. Bundan tashqari shu kunlarda og'ir xastalikka chalingan bemorlarda jarrohlik amaliyotlari olib borilmoqda. Bu amaliyotlar poytaxtlik tajribali shifokorlar boshchiligida muvaffaqiyatli bajarilyapti. Aslida xastalikning har qanday turi murakkab sinov. O'z vaqtida va to'g'ri muolaja qilinmasa, kichik jarohat ham og'ir asoratlarga sabab bo'lishi mumkin. Bir emas, yuzlab insonlarning yana hayotga qaytishiga sabab bo'layotgan sog'lomlashtirish aksiyasi shunisi bilan ahamiyatli. Xayrli tashabbus tufayli sanoqli kunlar ichida Surxondaryoda 100 dan ortiq murakkab operatsiyalar muvaffaqiyatli o'tkazildi.